Bismillahirrahmanirrahim. Bugungi darsimiz birikma olmoshlari. Ya'ni buni arab tilida muttasil zamir deyiladi. Ya'ni yopishib turgan, qapishib turgan zamir deyiladi. Eslab qolamiz, arab tilida muttasil zamir. Domirun muttasilun deyiladi. Yopishib turgan zamir deyiladi. Xo'p, mana baytuhu uning uyi degani mana. O'g'il bolaga nisbatan. Ichkarida o'g'il bola turgani uchun uning uyi demoqchi bo'lsak, baytuhu deymiz. Ani endi qiz bola bo'lsa baytuha, qiz bolaga nisbatan esa uning uyi baytuha ha ishlatiladi. Tushunarli? U ikkisining uyi bir xil, qiz bolaga ham, o'g'il bolaga ham. Baytuhuma, baytuhuma u ikkisining uyi. Xo'p, o'g'il bolalarga nisbatan baytuhum ularning uyi mana. Baytuhum qiz bolalarga nisbatan qanday ekan? Baytuhunna ularning uyi. Baytuhunna. Tushunarli? Xo'p, baytuhu uning uyi o'g'il bolaga nisbatan, baytuha uning uyi qiz bolaga nisbatan, baytuhum ularning uyi o'g'il bolalarga nisbatan, baytuhunna ularning uyi bu qiz bolalarga nisbatan. Baytuhuma u ikkisining uyi. Xo'p, baytuka sening uying o'g'il bolaga nisbatan. Yoningizda o'g'il bola turgan bo'lsa-yu, siz sening uying demoqchi bo'lsangiz, baytuka qilasiz. Ani endi yoningizda qiz bola turgan bo'lsa-yu, siz sening uying demoqchi bo'lsangiz, baytuki qilib k-ni isi bilan aytasiz. Baytuki sening uying qiz bolaga nisbatan, baytuka sening uying bu o'g'il bolaga nisbatan. Siz ikkingizning uyingiz baytukuma. Farq yo'q bu. Ikkita o'g'il bolami, ikkita qiz bolami, bitta o'g'il bolami, bitta qiz bolami, farq yo'q. Siz ikkingizning uyingiz bo'ladi. Baytukuma bo'ladi. Baytukum sizlarning uyingiz. O'g'il bolalarga nisbatan aytiladi. Baytukum sizlarning uyingiz. Ana endi qiz bolalarga nisbatan sizlarning uyingiz deb aytmoqchi bo'lsangiz, baytukunna deysiz. Baytukunna. Tushunarli? Baytukum sizlarning uyingiz, baytukunna sizlarning uyingiz bu qiz bolalarga nisbatan. Xo'p. Bayti mening uyim bo'ladi mana. I bilan ye qo'shib qo'yamiz. Bayti mening uyim bo'ladi. Masalan, kitabun kitob edi, to'g'rimi? Kitabi qilsak mening kitobim bo'ladi. Qalamun qalam edi, qalami qilsak mening qalamim bo'ladi. Bizning uyimiz qanday bo'lar ekan? Baytuna mana bizning uyimiz. Yuqoridagi darsda o'tdi, to'g'rimi? Ailatuna bizning oilamiz deb. Oxirida mana shu na bor edi, to'g'rimi? Bizning degan ma'noni anglatadi shu. Baytuna bizning uyimiz, farqi yo'q. O'g'il bolalarmi, qiz bolalarmi, ko'pchilik bizning uyimiz deb qiz bolalar ham aytaveradi, o'g'il bolalar ham aytaveradi. Xuddi shunday mening uyimda ham shunaqa. O'g'il bolaning o'rniga qiz bola mening uyim desa ham bayti deyaveradi, o'g'il bola ham bayti deb mening uyim deb aytaveradi. Bugungi darsimiz shundan iborat.